Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme yassir emri ve şirah li salli ve hlu lukdeten min lisani yakuhu kavli. Amma ba'd, esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuhu. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'nin siyretlerini örgen şiire devam ederiz. Ötken dersimizde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e vahiy kegeni hakkında suhbat kegen bulduk. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'e bana şu 23 yıllık peygamberlik hayatı devamında 6666'da ayet. Yani 114'te sure Mekke'de ve Medine-i Münevvere'de nazır bo'lgan bo'lsa, bu ayetlerin içinde juda ko'p hukmlar, buyruqlar, qaytariqlar bor edi. Mana shu ko'pdan ko'p buyruqlar orasida eng birinchisi o'qi degan kalima bo'ldi. Chunki aytamiz, bizning dinimiz ilm, ma'rifat, saqofatga targ'ib qiladigan din. Dinimiz iqro, o'qing kalimasi bilan boshlandi. Samodan birinchi tushgan kalima o'qing bo'ldi. Ilm ma'rifatga chaqirish bo'ldi. O'qing. Ilmda hidoyat, nur va hamma yaxshiliklar mavjud. Kim o'qishlik ne'matidan mahrum bo'lgan bo'lsa, bu odam shubhasiz juda katta bir xayriyatdan mahrum bo'libdi. Chunki Nabi sollallohu alayhi vasallamning ta'limoti ma'rifat va ilm, saqofat bilan boshlangan. Bizning risolatimiz, islom risolati ilm, dinimiz ilm. U bizni doim ilmli bo'lishga chorlaydi. Kimda kim ilmsiz, ta'lim, tarbiyasiz yuksaklikka yetishaman desa, albatta bu odam adashgan bo'ladi. Ilm kerak emas desa, albatta adashgan bo'ladi. Agar insonlar ilmni tark qilsa, ustozlarni, ulamolarni etagini ushlamasa, ilm va kitobni tashlab qo'yadigan bo'lsa, shubha yo'qki, bular Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam qoldirib ketgan ta'limotdan ancha uzoqqa chiqib ketishdi. Bizning dinimiz ilm, ma'rifat, taqofat dini. Alloh taoloning iqro, o'qing kalimasi bilan ilm farz bo'ldi. Nabi sollallohu alayhi vasallamning har birta musulmon erkak va ayolga ilm o'rganishlik farz degan hadisi shariflari bilan ilm farz bo'ldi. Demak, ilm o'qishlik farzi ayn. Kim ilmni inkor qilgan bo'lsa, bu farzni inkor qildi. Kim farzni inkor qilgan bo'lsa, kim bo'ladi bu odam? Farzni inkor qilgan odam kofir bo'ladi. Ilm kerak emas degan odam, Alloh saqlasin, iymondan ajralib qoladi. Ilm o'qishlik birinchi o'rinda hukm qilingan, buyurilgan Alloh taoloning oyati nozil bo'ldi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga Alaq surasidan mana 5ta oyat tushligi bilan u kishini nabiy bo'ldi deb aytdik. U kishi Alloh tomonidan bir vahiy oldilar. Odamlarga risolat yetkazishlik hali buyurilgani yo'q edi. 6 oy muddat vahiy nozil bo'lishiga to'xtab qoldi. Bu vaqtni ulamolar fatratul vahiy deydilar, deyishadi. So'ngra payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga ya ayyuhal muddassir qum fa anzir. Ey liboslariga burkanib olgan zot, turingda insonlarni oxirat azobidan ogohlantiring degan oyat nozillik bo'lishligi bilan u zot rasul bo'ldi, insoniyatga da'vat qilishlik u kishiga vazifa qilib yuklatilindi. Birinchi bo'lib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oilasidan Hadija onamizdan boshladi da'vatni. Hadija onamiz birinchi bo'lib da'vat qilindi va shubha qilmasdan, ikkilanmasdan islomni qabul qildi. Shuni olamizki, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga birinchi bo'lib iymon keltirgan, mutlaq birinchi bo'lib iymon keltirgan inson bu ayol kishi Hadija binti Huvaylid roziyallohu anha. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oiladan boshladi da'vatni dedik. Birinchilardan bo'lib Ali ibn Abi Talib karramallohu vajhani da'vat qildi. Ali payg'ambarimizning uyida ulug'aygan edi. Buni sababi Abu Talib faqir kishi edi. Farzandlari ko'p edi. Shunday bir faqir bo'ldiki, farzandlarini boqishlikka ham imkoniyati bo'lmay qoldi. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam amakisi Abbosga, amakim Abu Talib farzandlarini boqishlikda bir qiyinchilikka uchradi. Agar ma'qul ko'rsangiz, borib bittadan farzandini tarbiyamizga olib, yordam bersak amakimizga dedi. Abbosga bu fikr ma'qul bo'lib, Ban Abdul Muttolibdan bo'lgan bir to'p kishilar Abu Talib uyiga borib, niyatini aytishdi. Abu Talib ularni taklifiga rozi bo'lib, agar katta o'g'lim Aqilni qoldirsanglar, xohlaganlarni qilaveringlar dedi. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Ali roziyallohu anhu olib ketdi uyiga. Abbos ibn Abdul Muttolib esa Ja'far ibn Abi Talib roziyallohu anhu tarbiyasiga oldi.
Ali'ni Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e uyge barıştığı Allah tomonidan Ali'ye bo'lgan bir izzat, ikrom, merhamet edi. Bana Ali degen de kerramallahu ve şahu deb aytamiz. Ali'ni yüzünü mükerrem kıldı, aziz kıldı. Peygamberimizin uyida o'sganligi uchun Ali birorta butga, birorta bir sanamga sajda qilmagan edi. Alloh mushrik mana shu butlarga sajda qilmasligi bilan yuzini mukarram qilgan edi. Demek keyingi iymon keltirgan kishi bu Ali ibn Abi Talib roziyallohu anhu. Ali 10 yoshda bo'ladi shunda. Peygamberimiz sollallohu alayhi vasallam Hadija onamiz bilan namoz o'qiyotganini ko'rganida "Ey Muhammad, nima bu?" deb so'radi. 10 yashar bola. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam unga islomni, tavhidni, dinni tushuntirdi. Uni islomga kirishlikka chaqirdi. Ali, men bir o'ylanib ko'ray dedi. 10 yashar bola. Ya'ni shaxsiyatini ko'ringki, 10 yashar bola o'ylab ko'ray deyapti. Bu dinni ixtiyor qilishlik juda bir katta, og'ir masala. 10 yashar boladagi shaxsiyatni ko'ringki, o'ylab ko'raymi dedi. Bir necha kun o'tdi, rozi bo'ldi. Islomga kirgan kishilarning keyingisi Ali roziyallohu anhu bo'ldi. Islomga birinchi bo'lib kirgan kishilardan Zayd ibn Xorisa. U kishining islomga kirishini tarixi shundayki, Zayd payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning qo'lida qul bo'ladi. O'zi asli qul bo'lmaydi. Zayd ibn Xorisa 8 yoshga kirganida onasi bilan bir joyga safar qilishadi. Mana avvalgi darslarimizda aytdik, arab qabilalari bir-biriga tez-tez hujum qilib, tirishligini urush bilan o'tkazishardi. Bir qabila ikkinchi qabilani bosib olib, ayollarini, bola-chaqa mol dunyosini olib ketib, ozgina tirishlik qilishib olardi va hokazo. Ana shu bir-biriga hujum qilayotgan qabilalar ularni ham asir qilib ketdi. Zaydni olib qul bozorida sotib yuborishdi. Ozod bo'lgan Zayd ibn Xorisa qul bo'lib sotilib ketdi. Qo'ldan qo'lga o'tar ekan Makkaga kelganida uni Hakim ibn Hizom ibn Xuvalid sotib oldi. Hakim ibn Hizom Hadija onamizning akasini o'g'li. 4000 dinorga sotib oldi. Ammasi Hadija roziyallohu anhoga olib borib berdi. Sizning xizmatingizni qilsin. Endi Hadija onamiz esa payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning xizmatini qilsin deb Zaydni payg'ambarimizga hadiya qildi. Shunday qilib Zayd ibn Xorisa Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qo'lida xizmatkor quli edi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning hayotini o'qib o'rganar ekanmiz, mana ko'p-ko'p qaytib aytayapmiz. Hayotidagi har bitta holat siz bilan bizga ibrat bo'ladi. Tijoratda muomalasini ko'rdik, yoshligida qanday bo'lganligini ko'rdik. Mana endi qul bilan qilayotgan muomalasi. Zayd ibn Xorisaga sayyidi bo'lgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunday bir go'zal muomala dediki, payg'ambarimizni butun vujudi bilan, qalbi bilan yaxshi ko'rib qolgan edi. Zaydni qul qilib sotib olganlaridan keyin otasi Xorisa uzoq vaqt istab yurdi. Endi o'zini bolasi qayerda bo'lmasin, qancha pulga bo'lmasin qaytarib olib keladi. Istab yurar ekan, natija erisha olmadi, topa olmadi. Zayd ibn Xorisaning qabiladoshlari haj mavsumida Makkaga kelishdi. Zaydni ko'rib qolishdi. Buni xabarini borib otasi Xorisaga yetkazishdi. Xorisa qodir bo'lganicha pulni to'pladi, o'zini ukasi bilan Makka mukarramaga keldi. Kelib payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni toptirib, "Ey Muhammad" dedi, "Sizlar Abdul Muttolib urug'i Baytullohning xizmatchisizlar. Baytullohning xizmatini qilasizlar. Allohning uyini qo'shnilarisizlar. Miskinga yordam berasizlar, qiylanganga ko'mak ko'rsatasizlar, hojilarni ta'minotini qilasizlar. Sizlar karam, fazl egasisizlar. Sizi qo'lingizda meni o'g'lim qul ekan. O'zi asli qul emas. Uni qul qilib sotishibdi. Xohlagan pulingizni ayting, beraman, o'g'lim olib ketaman" dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Xorisani gapni eshitib sotmayman dedilar. Nimaga dedi? Sotmayman. Ixtiyorni o'ziga beraman. Xohlasa sizlar bilan ketadi, xohlasa men bilan qoladi. Xorisa albatta bu taklifdan juda xursand bo'lib ketdi. Qaysi bola otasi bilan uyiga ozod holda qaytib ketishini o'rniga qul bo'lib qolishini xohlaydi? Payg'ambarimizning bu taklifidan xursand bo'lgan Xorisa ukasi bilan turar ekan, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Zaydni chaqirtirib keldi. Zaydga yanida payg'ambarimiz Zaydga qarab turib, "Ey Zayd, bu kishilarni tanisizmi?" dedi. "Bu kishi otam, bu kishi amakim" dedi. Quchoqlab ko'rishdi.
Ey Zayd, sizga ixtiyorni o'zingizga beraman. Xohlang, men bilan qoling, xohlang, bular bilan keting dedi. Zayd ibn Xorisa nimani tanladi? Hech ikkilanmasdan Muhammad bilan qolaman dedi. Buni eshitib otasi dahshatga tushib, "Ey bola, esingni yig', qul bo'lib qolasanmi? Otangni ham bilan o'zingni yurtingda ozod bo'lib yashash o'rniga qul bo'lib qolasanmi?" dedi. Zayd yana qaytarib aytdi, "Muhammad bilan qolaman" dedi. Allohga qasamki, men bu kishidan butun dunyoga almashtirib bo'lmaydigan rahmatni, mehribonlikni ko'rdim. Allohga qasamki, ota-onam ham menga Muhammad muomala qilganchalik qila olmaydi. Bu hali payg'ambarimiz payg'ambar bo'lmasdan turib bo'layotgan ishida. E'tibor beringlar, payg'ambarimizning go'zal axloqi, oliy bir insoniy fazilatlariga bir dalolat qiladigan holatidir. Qul otang bilan ketasanmi desa, Muhammad bilan qolaman. Chunki ota-onam menga bunchalik muomala qila olmaydi deb aytayapti. Payg'ambarimizning qulga qilgan muomalasini ko'raylik. Zayd mana shu javobni berganidan keyin Xorisa bundan bir norozi bo'lib turganini ko'rib, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam otasini ko'nini yupatish uchun yuringlar dedi. Hammasini yetalab Ka'batulloh oldiga bordi. Quraysh hammasi jamlanib turgan joyda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam baland ovozlar bilan, "Ey Quraysh, ey Quraysh, Zayd bugundan boshlab meni o'g'lim, u ozod. Agar men o'lsam, u mening merosxo'rim bo'ladi." Ya'ni Zayd ibn Muhammad dedi. Shu kundan boshlab Zayd ibn Xorisa emas, Zayd ibn Muhammad deb chaqirishadigan bo'ldi Zayd. Xorisa ko'yni taskin topib ketdi. Zayd ibn Xorisa mana shu ixtiyor bilan nimani tanlaganligini hali bilmas edi. Kimni xizmatini ixtiyor qilib qolganligini, qanday bir katta yutuqqa yetishganligini bilmas edi. Payg'ambarimiz o'g'illari hammasi yoshligida vafot qilgan edi. Payg'ambarimiz Zayd meni o'g'lim dedi. Mu'ta g'azotida shahid bo'lib ketdi. Ikki dunyo saodatini tanlagan edi, faqat hali Zayd buni o'zi bilmas edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga yana oilasidan qizlari hammasi iymon keltirdi. Zaynab, Ruqayya, Fatima va Ummu Gulsumlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tashqariga chiqib da'vat qilganlarning ichida eng birinchisi Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu. Abu Bakr Siddiq payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning eng yaqin bir birodari bo'ladi, do'sti bo'ladi. Payg'ambarimizdan 2 yosh kichkina. Islomni qabul qilgan paytda 38 ga kirgan bo'ladi. Qurayshning eng oliy nasabli, hurmatli, badavlat, sayyid kishilardan. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, kimga islomni ro'baro qilmay, kimni da'vat qilmay, albatta so'rab surishtirgan. Nima bu din? Payg'ambar nima? Tavhid nima? Faqat Abu Bakr ikkilanmasdan, "Men nabiyman" deganda siz nabiyisiz dedi. "Men payg'ambarman" deganda siz payg'ambarsiz dedi. Birinchi lahzadanoq Abu Bakr Siddiq dedi. Bu Siddiq payg'ambarimizga har bitta gapini tasdiqlovchi degan sifat Abu Bakrga Isro va Miroj voqeasida berildi. Abu Bakr payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shu paytda "Va anta Abu Bakr as-Siddiq" siz meni rostgo'yligimni tasdiqlovchi siddiqsiz degan gap 10 yildan keyin bo'ldi, lekin siddiqligi birinchi lahzadan edi. Abu Bakrning islomi haqida bir alohida to'xtalib gapirishimiz kerak. Chunki Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu haqida payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilar, agar Abu Bakrning iymoni va ummatning iymoni taroziga qo'yib tortilsa, Abu Bakrning iymoni albatta og'ir keladi dedi. Bu qanday bir ulug' bir martaba. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, mana Abu Bakr roziyallohu anhu hayotini 5 juma gapirgan bo'ldik. Eshitdik. Ko'p tafsilotlarga kirib o'tirmaymiz. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Allohga qasamki, yer yuzini anbiyolardan keyin bosgan eng afzal inson Abu Bakr. Ya'ni payg'ambar nabiy bo'lganlardan tashqari oddiy odamlar ichidagi eng afzali Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu bo'ladi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu islomga kirishligi bilan da'vatga bel bog'ladi. Bilishligi bilan odamlarga yetkazishlikni boshladi. O'rgandi, bildi, qalbi taskin topdi, boshqalarni ham mana shu dinga targ'ib qildi. Agar inson bir narsani bilsa, xususan diniy bilimlarni o'rgansa, boshqalarga yetkazmasdan o'zini ushlab turgan bo'lsa, bu ilmdan nima foyda bor? Ilmni o'rganishlikdan, o'qishlikdan maqsad nima? Odamlarga yetkazishmi? Odamlarni haqqa, Alloh tomonga yetaklashmi? Agar siz o'qiyotgan ilm faqat sizning sandig'ingizda kitob bo'lib qolib ketadigan bo'lsa, qoraka degan nom bo'lib qolib,
odamlarda Alloh tomonga totishlikka sabab bo'lmasa, bu ilm foyda bo'lmaydi. Abu Bakr iymon keltirdi, Allohning yakkaligini bildi, darrov mana shuni da'vat qildi. Hali payg'ambarimiz da'vat qiling deb buyurmagan edi. Hali da'vat qilishlik maxfiy edi, xos da'vatlar edi. Lekin Abu Bakr Siddiq haqligini bilgandan keyin, aqli bilan, qalbi bilan, ruhi bilan haqligini tushunganidan keyin odamlarni haqqa yetaklashni boshladi. Mana hadisda aytdik, Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu iymoni bir pallaga, ummatning iymoni bir pallaga qo'ysa Abu Bakr og'ir kelar ekan. Nimaga? Abu Bakr roziyallohu anhuning qo'lida asharai mubashshara bo'lgan kishilarning 6tasi islomga keldi. Asharai mubashshara tiriligida payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan jannati ekanligini xabarni eshitgan 10ta odam. 10ta deilsa 6tasi Abu Bakrning qo'lida kelyapti iymonga, 7tasi o'zi Abu Bakr. Tiriligida jannatligini eshitgan 6ta odam. Abu Bakrning qo'lida iymonga kelgan bo'lsa, demak, mana shu 6ta odamni qilgan hammasini savobidan Abu Bakrga ulush bor. Bunga o'zini qilgan amalini qo'shing. Endi bu asharay mubashshalarning 6tasi qaysinisi Abu Bakrga yeta oladi? Nabiy sollallohu alayhi vasallamda shunday mazmunda hadislar bor. Kim bir yaxshi sunnatda hayotga olib chiqsa, unga amal qilganlarning ajridan shu boshlagan odamga savob bor. Kim yomon sunnatni, yomonlikni inson o'rtasida tarqatsa, odamlar mana shu yo'lga erishib turib, gunoh topsa, shu yomonlikni boshlagan odamga ulush bor. Endi bu 6ta odamni kim da'vat qildi? Aytinglar-chi, mana shu 6ta odam islomga kirish kerak edi, mana shu bir haftaning ichida. Abu Bakr da'vat qilmasa, demak boshqasi da'vat qilardi ekan uni. Ana shu YouTube'da Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu ketdi. Ular kimlar edi? Usmon ibn Affon, Abdurrahmon ibn Auf, Zubayr ibn al-Avvom, Talha ibn Ubaydulloh, Sa'd ibn Abi Waqqos, Abu Ubayd ibn Jarroh. Bu tirikligidagi 10ta jannati bo'lgan kishilarning 6tasi edi. Usmon roziyallohu anhu juda boy kishilardan edi. Hasib kishilardan. Abdurrahmon ibn Auf mohir savdogar edi. Madinaga borganda birinchi qilgan ishi o'zimizni bozorimiz bo'lish kerak ekan bu yerda. Deb turib, islomiy bozorni islomiy iqtisod yo'lga qo'ygan edi. Yahudlarning xiyonatlarini, u yerdagi tijoratdagi makrlarni ko'rgandan keyin. Talha ibn Ubaydulloh, Zubayr ibn al-Avvom payg'ambarimizning ammasi Sofiya bint Abdul Muttolibning o'g'li edi. Sofiya onamiz o'g'li edi. Zubayr ibn al-Avvom haqida payg'ambarimiz aytadilarki, har bitta payg'ambarning havorisi bo'ladi. Isoning havorilari bo'lganidek. Mening havoriyim Zubayr ibn al-Avvom deganlar. 16ga kirgan edi shunda. Zubayr ibn al-Avvom roziyallohu anhu onasi tarbiyalagan edi. Onasi Sofiya bint Abdul Muttolib Zubayr 5 yashar paytida Zubayr ibn al-Avvom hatto doyurak sahobalardan bo'lgan, jasur jangchilardan bo'lgan, yengilmagan birodarlar. Ikkita qo'lida qilich bilan teng chopishgan ekan ikki tomonga. Xandaq g'azotida 5ta mushrik Xandaqni bir oyga oxlab o'tdi. Amr ibn Hudni Ali roziyallohu anhu o'ldirdi. Endi qochib ketayotgan mushriklardan Nafal ibn Abdulloh ibn Muaviya Xandaqdan irg'iganida Zubayr ibn al-Avvom shunday qilich bilan uradiki 31ga kirgan bo'ladi shunda. Qilich yelkasiga tegib, ikkiga bo'lib egayla kelib to'xtaydi. Mushrik ikkiga bo'lib Xandaqqa tushadi, ot o'tib ketadi. Shunda "Ya Rasululloh, zo'r qilich ekanmi?" degan. Deganda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam "Qilich zo'r emas, bu qilichni ushlagan yurak zo'r" dedi. Zubayr ibn al-Avvomni onasi tarbiya qilgan. 5 yashar bolani qorong'i xonalarga yoki g'orlarga tashlab qo'ysa, tashlab qo'yib chiqib turar ekan bu yoqqa. Yig'laydi endi tabiiy 5 kir ular ekan. Nimaga yig'laysan? Yig'lama, qo'rqma. Nimaga bolangni qiynayapsan buni qilib desa, ha bu suvoriy bo'lish kerak katta bo'lganda, jangchi bo'lish kerak qavmini himoya qiladigan. Ana, ona tarbiya qilgan Zubayr ibn al-Avvom. Yurakli bo'lib katta bo'lishi onalarga bog'liq bo'ladi. Sa'd ibn Abi Waqqos 22 yoshda Abu Ubayda roziyallohu anhu 24 yoshda. Mana shu 45ta 40ta odam iymon keltiradi mahdi da'vat orasida. O'rtacha yoshi 25 yosh bo'ladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Nasarani yashabab va hazalani yashuyuh." Meni yoshlar quvvatlantirdi iymon keltirib. Quvvat bo'ldi belimga. Chollar, qarilar meni dedi xor qildi dedi. Chunki islomda qabul qilganlar yoshlar bo'lgan, qarilar xolamagan bo'lsa. Nabiy sollallohu alayhi vasallam o'zining da'vatini
risolatni, rahmatni yer yuziga yozishlikni boshlashligi bitta ayol, bitta erkak, ikkita yosh bola bilan boshladi. Bütün dünyanı Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ıslah kılıçını kereydi. Bu büyük masuliyet. Erkeği ayol, yaşı karı, huru, azatı, kul, boyken bakal, hammasının hayatını ıslah kılıç kereydi. Ne mi paradı Rasulullah'da? Zalalatke, zulmetke, zulümge batken yeryüzünün ıslah kılıçını kereydi. Bu işini amelge aşırı için Peygamberimizde ne bir kuvvet, ne bir meblağ, ne bir mansab, ne bir yardımcı paradı. Bitti erkek. Bitti ayol, ikkita yosh bola bilan boshlangan bu din. Bu din g'arib bo'lib boshlangan. Faqatgina payg'ambarimizda Robbisi tarbiya qilgan buyuk axloqi, Allohga bo'lgan iymoni va Parvardigorining madadiga bo'lgan ishonchi hamda tavakkuli bor edi. Shu bilan boshlagan. Payg'ambarimizning dastmoyasi shu bo'lgan. Lekin sabr bilan, mehnat bilan, sabot bilan yer yuziga islom tarqatdi Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Allohning izni bilan. Bu vaqtda hali Qur'onda hammasi ham nozil bo'lib ulgurmagan edi. Bor yo'g'i 4 sura tushgan edi. Ya'ni ular ham hammasi to'liq emas. Payg'ambarimizga ilm bo'lgan Alaq surasi tushgan edi. Ruhiy tayyorgarlik bo'lgan Muzammil surasi hamda amalga chorlovchi Muddassir surasi. So'ngra manhajini, payg'ambarimiz yo'lini belgilab beradigan Fotiha surasi. Shu 4tagina sura nozil bo'lgan edi. Ko'p narsa yo'q edi payg'ambarimiz huzurida. Shu bilan islomni yer yuzi bo'ylab payg'ambar sollallohu alayhi vasallam tarqatishga muvaffaq bo'ldilar. Iymonga kelganlarni adadi 30 ga yetganida payg'ambarimiz ular ta'lim olishi uchun ularning orasidan Arqam ibn Abil Arqamni uyini tanladi. Ana shu joyda maxfiy suratda to'planishardi va payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan islom din oyatlarini o'rganishardi. Bu yashirin da'vatni natijasi olarak 40 kişi, erkek ayollar iborat 40 kişi iymon kelgan bo'ldi. Ko'pchiligi iymon keltirganlardan. Kambag'al, bechora qullar edi. Buni hikmati nima? Nimaga endi kattalar, nimaga bir boylar, zodogonlar, kiborlar iymon keltirmaydi, nimaga faqirlar? Bu Alloh taolaning sunnati ekan. Payg'ambarlarning tarixiga murojaat qiladigan bo'lsak, payg'ambarlardan o'zi zaif bechoralar iymon keltirgan. Nimaga? Chunki din, shariat bu havoyi nafsingizni sindirib, xohishlaringizni o'ldirib, Allohga bo'lmagan bo'lish degan. Hayotingizni xohishlarga o'tkazgan, atrofdagi odamlarni xohlagan ko'chasiga yurayotgan kibor mutakallimlar albatta hayotni o'zgartira oladigan dinga o'tishni xohlamaysiz. Abu Jahl payg'ambarimiz bitta kalima aytib qo'y, la ilaha illalloh kalimasini aytib qo'y, jannatga kirasan desa, ey Muhammad, 10 ta kalima ayt, qaytaraman. Lekin buni aytmayman dedi. Sababi iloh kalimasini tushunganligi uchun u Abu Jahl aytmasdi. Aytsa, javob berish kerak, o'zgartirish kerak hayotini. Lekin kibr yo'q qo'ymasdi bunga. Nuh alayhissalom qavmini da'vat qilar ekan. Alloh taolo haqida shunday deydi. Hud surasi 27 oyat. Shunda uning qavmi orasidagi kofir bo'lgan kimsalar bizlar seni xuddi o'zimizga o'xshagan odam deb bilamiz. Va senga faqat ichimizdagi pastkash, yalang oyoq kimsalar o'ylamasdan ergashgani ko'rmoqdamiz. Bizningcha sizlarning bizdan biron ortiqchalik joyingiz yo'q, balki biz sizlarni yolg'onchi deb o'ylamoqdamiz dedilar. Bu 1000 yil davom etgan Nuh alayhissalomni aytayotgan qavmi. Senga bari kambag'al qalan qasanglar iymon keltiribdi. Senlarda bizdan oshcha joy yo'q. Senlarga ergashmaymiz, biz balatmiz deyishadi. Musa alayhissalom haqida Alloh taolo bayon qiladi. A'rof surasi 137 oyat. Misr va Shomdagi yerning o'zimiz barakotli qilgan mashriq va mag'riblarga bechora qavmni, ya'ni Bani Isroilni voris qilib qo'ydik. Sabr toqat qilgani sababli Bani Isroilga Parvardigoringizning bu yerdan bechora bo'lgan zotlarga in'om qilishni va ularni odamlarga yetakchi qilib qo'yishni istaymiz degan go'zal so'zlari to'la-to'kis bo'ldi. Fir'avn va qavmi qurib olgan imoratlarni va baland qilib ko'targan qasrlarni esa vayron qildik. U yerda ham zaiflar iymon keltiryapti. Kiborlari o'jarlik qilyapti bu yerda. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hayotda ham xuddi shunisi takrorlanyapti. Zaiflar iymon keltirdi. Shundan keyin da'vat oshkor bo'lishligiga Alloh tomonidan hukm keldi.
Şüphe etgeçe davet mahfi suratta. Yani mahfi degen sözü başkaca almıştıralıyan bulsak, has davet bu yanıdır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem doğru gegen adam demez. Has adamlardı, özü işangen. Onda bir hayriyette alamatlarda sezilgen adamlarda istep topu davet yanıdır. Has davet bu yanıdır ise adaşken bulmayız inşallah. Sonra Hicr surasından keyingi ayetler nazır oldu. Fasda bima tu'mar ve a'rid anil müşrikin. Bas, siz özünüzge büyürülgen işini, yani hak dinge davet kılışını yüzüge çıkarın ve müşriklerden yüzüge girin. Şimdi farkındalarımız fakat özünü, has yakın adamların olmaz, hammana davet kılışını kereyip oldu. Tonga Nabi sallallahu aleyhi ve sellem günlendi burada Mekke'de durarkenler, Kabe'ni aldı dedi ki Abu Kubeys tog'iga ko'tarildilar. Abu Kubeys tog'i mana hajga borganlarimiz ko'rganmiz, podshohning qasri turadi-yu, eng yaqin joy. Ana shu Abu Kubeys tog'i deyiladi. Abu Kubeys tog'i Kabe'ga yaqin bo'lganligi uchun orqadagi narsani albatta to'sib turadi balandligidan. Tong saharda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Abu Kubeysga ko'tarildilar-da baland ovozi bilan "Va sabaha, va sabaha" deb baqirib qoldilar. Bu va sabaha degani düşman kelayotgan da baqirladigan nido edi. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Kim baqiryapti? As-Sodiqul Amin baqiryapti. Ha, u hech qachon bunaqa ish qilgan emas, hech qachon yolg'on gapirmagan, demak bir ish bo'lib chekilik. Yig'ilib qurash keldi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam ularga qarab turib, mana endi oshkora da'vat boshlandi. Agar dedi Nabiy sollallohu alayhi vasallam, mana shu tog'ning orqasida bir qo'shin sizlarga hujum qilmoqchi bo'lib turibdi desam, ishonasizlarmi meni gapimga? Deganlarida Quraysh, ha, sizdan biror marta yolg'on gap eshitganmasmiz, ishonamiz deganida, unda men sizlarni Alloh taoloning alamli azobidan ogohlantirish uchun kelgan rasuliman dedi. Amaksi Abdul Uzzo turdida, u keyin Abu Lahab edi. O'zining ismi Abdul Uzzo edi. Bizi shu narsani deb chaqirdingmi dedi. Ishlarimizni qo'yib ovora qilib chalg'itgan narsang shumi dedi. Ha, qo'ling qurusin sen ey Muhammad dedi. O'zini amaksi eng yaqin qarindoshi bo'lgan amakisi qarshi turdi. Bu ham islom Alloh tomonidan kelgan risolat ekanligiga bitta dalilki, agar payg'ambarimiz urug'chiligiga, qabilasiga, millatchilikka chaqirganida birinchi bo'lib o'zi Abdul Uzzo yordamga o'tish kerak edi. Qarindoshi yo har qalay. Qo'ling qurusin seni dedi. Mana shu narsaga bizni to'pladik. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam indamadilar. Alloh taolo javob berdi. Bismillahirrohmanirrohim. Tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran zata lahab wa imratuhu hammalatal hatab fi jidiha hablun min masad. Abu Lahabning qo'llari qurigay, halok bo'lgay. Aniqki u qurudi, halok bo'ldi. Mol-mulki va kasb qilib topgan narsalari unga asqotgani yo'q. Yaqinda u va uning o'tin orqalagan bo'ynida pishiq toladan eshilgan arqon bo'lgan xotin lovullab turgan alangali do'zoxga kirgan. Abdul Uzzoni, ya'ni Abu Lahabni xotini Ummu Jamil qayerda payg'ambarimiz haqida gapirishga to'g'ri kelsa faqat yomon edi gapirardi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'tadigan yo'llarga tikanlar tashab qo'yar edi, oyog'iga sayilsin, ozorcha esin deb. Bu yaqin qarindoshlari edi. Mana siyratni o'rganishlikda ahamiyatini ko'ringki, Qur'on oyatlarini juda ko'p qismini tushunishimiz uchun siyratni bilishimiz kerak. Nima uchun Lahab surasi, Masad surasi nozil bo'ldi deganda, mana shu qissani bilishimiz kerak bo'ladi. Bu siyrat bizga Qur'onni o'rganishlikka qanchalik bir kerak ekanligiga bir dalil bo'ladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallamga Alloh taolo qarindoshlarini da'vat qilishlikni buyurdi. Va anzir ashiratakal aqrobin. Va yaqin qarindosh urug'laringizni Allohning azobidan ogohlantiring. Shuora surasi 214 oyat. Mana shu oyat tushganda payg'ambarimiz butun Abdul Muttolib urug'ini yig'ib, ularga ziyofat qildi. Ularni ikrom qilib, hurmat qilib, yedirib, ichirib turib, gapirmoqchi bo'lganida yana Abdul Uzzo turdi, Abu Lahab. Ey Muhammad, agar yana diningni gapidan gapiradigan bo'lsang, gapirma. Biz eshitmaymiz dedi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam indamadilar. Holat gapirishlikka to'g'ri kelmayotganligini ko'rgandan keyin indamay qo'ydilar. Kim? Yedilami? Ishdilami? Men shuncha chiqim qilib qolaraman gapirmasdan. Eshitasizlar gapimni dedimi? Da'vat qilishdan o'rganaylik payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan.
Uyga çakırdı, rasxot kıldı, çıkın kıldı, kança vakti ketti. Endi yeganidagi eşitsa sen de nima meselaga qolaraman urcha ketadi dedi mi? Demek davat qilinadigan holat bor. Davat qilinmaydigan holat bor. Munosib o'rin bor, munosib payt bor. Bepayt unga gapirsiz gapingizni olmaydi haq bo'lsa ham. Biz kimni o'rganamiz da'vat qilishni? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamda. Eshitishni xohlamayotgan odamga, o'jarlik qilayotgan odamga gapirib bu so'zlar isloh qilinmaydi. Bu Allohning kalomi biz gapirayotgan narsa. Uni eshitishni xohlagan odam bor, xohlamagan bor. Ro'paramizda nasihat qilinadigan odam uch xil bo'ladi. Bilib olinglar yaxshilab shuni. Da'vatingizni olishligi aniq, nasihatingizni. Olmasligi aniq ikkinchisi. Uchinchisi yo oladi yo olmaydi. Ulamolar aytadi, da'vatingizni olishi aniq bo'lgan odamga gapirmasangiz gunohkor bo'lasiz. Xotiningiz, bolangiz yoki qandaydir qo'l ostidagi bir itoatdagi odamingiz. Ikkinchisi olmasligi aniq. Bu odamga gapirgan odam xato qiladi. Bir marta aytingiz, ikki marta olmadimi? Bu adab isrof qilinmaydi. Uchinchisi yo oladi yo olmaydi. Endi bunga xoling gapiring, xoling gapirmang, gunohkor bo'lmaysiz gapirsangiz. Gapirmasangiz ham gunohkor bo'lmaysiz. Unaqa yoqasidan o'sha bo'g'ishni yo'q. Keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam boshqa bir ziyofat uyushtirdilar, Abdul Uzzoni aytmadilar. Undan keyin nima qilish kerak esa payg'ambarimizning siyratini o'qisa yana chiqyapti javob. Abdul Uzzodan boshqa hammasini chaqirib turib, yedirib, ichirib bo'lib, sovg'alarni berib, ko'ynalarini yumshatib turib, bitta da'vat qildilar. Nom-nom aytib keldilar. Ey falonchi, o'zingizlarni jahannam azobidan saqlanglar. Nom-nom. Ey Sofiya bint Abdul Muttolib, Alloh taoloning huzurida sizga hech qanday yordam bera olmayman. Bitta. Ey Fatima bint Muhammad, meni molimdan xohlagan narsangizni so'rang. Lekin qiyomat kunida Allohning azobidan sizni qutqarib qola olmayman. Yarimta xurmoda sadaqa qilib bo'lsa ham jahannamdan o'zingizlar saqlab olinglar deb Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Bani Abdul Muttolibdan iymonga kelganlar iymonga keldi, kelmaganlari kelmadi. Sofiya bint Abdul Muttolib islomga kirgan ana shu kishilardan bittasi bo'ldi. Aqulu qawli hada va astag'firulloha li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillahirrohmanirrohim.